Oliy Majlis Qonunchilik palatasida parlament eshituvi o'tkazildi. Unda deputatlar O'zbekiston Respublikasida koronavirus pandemiyasi davrida aholi salomatligini muhofaza qilish va sanitariya epidemiologik osoyishtalikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar, shu jumladan aholini koronavirusga qarshi emlash borasida rejalashtirilayotgan ishlar to'g'risidagi axborotni eshitdilar. Xitoylik olimlar bilan birgalikda Jife Uzvak nomi bilan atalgan dunyoda eng xavfsiz vaksinalardan birini yaratdik. Mamlakatimizni o'z vaksinasini yaratgan kam sonli mamlakatlarning doirasiga olib chiqqan ilm fanning yutug'idir. Xitoylik olimlar bilan birgalikda ishlab chiqarilgan ushbu vaksina Xitoyda bir necha ming kishida klinik sinovlar o'tkazgandan so'ng bizning mamlakatimizda ham sinovdan o'tkazildi. Hozirgi kunda 7000 kishi emlandi. Ishlar 4 ta poliklinikada olib borilmoqda. Vaksinaning samaradorligi haqida gapiradigan bo'lsak, unda immunogenlik 97% ni tashkil qiladi va antitana ishlab chiqarish darajasi 11 barobar ko'payadi. Shuningdek, so'nggi tadqiqotlar vaksinaning Britancha va Janubiy Afrika shtammlariga qarshi juda yuqori samaradorlikka ega ekanligini ko'rsatdi. Vaksina taqchilligi haqiqatan ham ko'rinyaptiki, qanchalik bu vaksinalar bor deb e'lon qilinmasin, vaksinalar berilyapti deyilmasin, bu vaksinalarni yetkazib berishda juda ham katta muammolar bor. Klinik sinovlar tadqiqotlari davomida Pfizerniki 3.8% gacha, Moderna'niki 9.7% gacha, Sputnikniki 0.4% gacha nojo'ya ta'sirlar bergan. Platsebo holatda o'limlar yoki vaksina olgan holda o'limlar ham kuzatilgan tadqiqot davomida. Lekin bizda bu nisbatan nojo'ya ta'sirlari birinchi, ikkinchi sinovda ham kam edi. Nojo'ya ta'sirlarini ko'rganimiz yo'q. Qizg'in bahs munozaralar tarzida o'tgan parlament eshituvida deputatlar kun tartibidagi masala yuzasidan o'z fikr mulohazalari va takliflarini bildirishdi. Xalq vakillarining hududlardagi faoliyati doirasida koronavirusga qarshi emlash ishlarining tashkil qilish jarayonlari ustidan ham ta'sirchan parlament nazorati o'rnatilishi aytib o'tildi.